Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan yangilangan FIFA o'yini, ya'ni futbol klub mobile o'yinini boshlab oldik va bugun sizlar bilan o'yinni qanday o'ynash kerakligi va qanday sovrinlar qo'yilganini birin-ketinlikda ko'rib chiqamiz. Qonunda biz boshladik oldingi sezondan tushgan o'yinchi va point, ya'ni tangalarni olamiz o'zimizga, qani nagradni olish, sovg'ani olish. Ya'ni biz boshladik. Oho, Jeje Akocha, Frimpon, Jack Grealish, Panzu, Estupinian, Moukoko va Javier Zanetti. Mana do'stlar, bizani sovrinlarimiz bunday qilib rasmga olib qo'yamiz va davom ettiramiz do'stlar. Qani ketdik kompaniya. Xo'sh do'stlar, bu yerda sovrinlarimiz bor. Bitta narsani to'g'irlasak judda hozir. Zug muzikani o'chiramiz va ovozni ko'tarib olamiz do'stlar. Xo'sh, unda biz ketdik. Kompaniyaga kiramiz. Xo'sh. Kompaniyamiz va bu yerda bizga kerakli bo'lgan o'yinchilarimiz bor. Benzema, Ronaldo, Karim Benzema. Grafikaga gap yo'q do'stlar. Cristiano Ronaldo. Ajoyib xarakteristikasi, talanti qoyil, lekin bu o'sha Neymar. Neymar, o'zingni o'zing nima qilding deydi-yu. Keyingi bo'lib Fransiyada Mbappe bor. Osh, Usman Dembele. Bu yoqda qo'ygan o'yinchilarimiz. Lekin o'yin anchagina o'zgacha tusga kiribdi do'stlar. Novi komanda. Oh. Ajoyib dedi. Qonunda ketdik. Bir boshdan. Mayli. Bu yerda jetonlarni olarkanmizmi? Xullas. Keyingi bo'lim questlarimizga kirib olamiz. Ajoyib dedi-yu. Magazinga kiramiz va tekinga oldingi sezondan yutvagan emojilarimiz. Bunaqa yo'q. Bu fintlarimiz bo'ladi.
o'yinga kirganimiz uchun tekinga nagrad. Pepper. Pepper. Mayli. Oho. Jetonni yig'ishimiz kerak ekan. Vision Reels. Xo'sh do'stlar, endi klub tarkibimizni to'g'irlab olamiz. Avtopad bo'lga qo'yamiz. Xo'sh. Xo'sh. Oho. 3 4 3. Mana 3 4 3imiz ham yaxshi. Hozircha bo'ladi, tarkib ajoyib. Bu yerda formalarimiz bor. O'yin to'plari. Mana shuni tanlab olamiz biz. Xo'sh, xo'sh, formamizni o'zimizni Milan. Ahocha. O'zlari nomer tura qoladi hozircha. Va biz o'yinni boshlaymiz. Chempionlar ligasi. Kimni tanlaymiz? Bavariya, Real, Milan, Barsa. Milan bo'lsa Milan. Chempionlar ligasi. Newcastle bilan o'yinimiz. Ana biz boshladik. Let's go, Steve!
Stein, you know. Game time, guys. Enter one. عجايب عجايب الجرافيك له وينو تفهمني وقارتر وارجام بول شلون يفضل خوش دوستلر بیوقت مستنر سلارمز بیستری مچ منو اوزویل بل سیده کره منو دارم خود بایمز برین کتر لکتر zarbalar kuchsiz
Bu tarafı yoktur. Dur bir, dur bir. Asobiy prim. Ruinni juda tez ko'tarib beryapti. Yerdeki bilan raundni yigiramiz ochildi. Yerlar uchdik. Bizaga angliyalik Tamori. Yaxshi. Real Madrid. O'yinni davom ettiramiz do'stlar. Zani sasdan. Va Real'ni sasdan. Boshlaymiz. Tasvir ancha yaxshilashibdi.
Özellik nazar mısın? Baktığımız yakından dostlar. Grid sözünü yapanın ve kampanyamız geldi. Lagetli bilgisi. Bu bizge şart demez. Bizga mana shu o'yinchilardan birini berishi mumkin do'stlar. 75'dan 89 cha volpato. Plus. Logotiplarimiz Milan o'zini oyoq kiyim yaxshi va emojilarimiz mana shuni olamiz. Bizning abonementimiz va bizga Vinicius Juniorni oxirida berarkan do'stlar. Ha mayli. Bugungi podarkalarimiz. Bizga premiumlarni qanday qilib joylashtirishni o'rgatib o'tib ketadi bu yerda. Xo'sh. Biz buni bilamiz, FIFA Mobile'da o'rganib bo'yamiz do'stlar. Va kumirlar bo'limi. Xullas, bu yerdan o'ynab o'tiladi va mana do'stlar 4 ta o'yinni yutib olsa bitta 70 dan 94gacha bo'lgan uruvelli o'yinchini yutib olish imkoniyatiga ega bo'larsiz. Asobiy igrki.
Baran yetimiz koşup bularız. Olas. Kiyaza. Kim şüse yama. Ne yapıldan? Gel tamam. Ну и испытание. Ну, ох, да? Янги команда. Новая команда. Уласкина. Ну и сель, да, господи, ветка. Уласкина. Magazinga kiramiz. Va bu yerdan biron bir kumir yoki o'zimizni hozirgi o'yinchilardan birini yutib olamiz. 3750 tovarlar. Bitta bitta tovarlar. Kim tuzayamaydi? David Lopez, Girona. Yop. Mayli. Qiynading-da, do'stgina, bilgin. Xullas 15 soatdan keyin aytilgan ispitaniyalarimiz o'zi mana shu o'yinlarni o'ynab turamiz hozircha. Hosh, hosh, hosh.
Thank you.
So'zga yo'l va sovg'ani olamiz. Shunday qilib videoga yakun yasaymiz do'stlar. Tomosha qilgan barchaga rahmat. O'yinni ko'ring va
PCR takamiz. Bir qo'l o'ynab ko'ramiz. Trener futbol klub. Katsan Tonis. Oh. Oh.